Okey. Xo'p, menimcha ertalab bo'lganga o'xshaydi. Xo'p. Soat 8:22. Okey. Demak, ertalab bo'libdi. Tayyor hamma to'xtanglar. Menimcha videoni yoqqanga o'xshaydi. To'xtanglar. Kamerani tekshircha yoqma. Barchaga salom, sizlar bilan men o'sha Shoh Gamingman do'stlar. Sizlar bilan men har doimdagi o'sha Shoh Gaming. Bu videoda biz qishlog'imizga jinni ko'chib kelibdi videoni ikkinchi qismini olmoqman. Bu yaqin orada chiqadi albatta. To'g'ri chiqib bo'ldi to'g'ri. Bunda boshlaymiz. Xo'p, men nima qilmoqchiman aytaymi? Menga o'tgan safar jinni aytgandi. Men bunaqa emerald olishim kerak. Jinniga 2 stek emerald kerak. Emerald uchun nima desam bo'larkan? Qo'tiq qo'lim. Nima desam bo'larkan do'stlarga qanday tushuntirdim ekan. Emerald uchun anaqa qilishi mumkin ekan. Menga turmushga chiqishi mumkin ekan do'stlar. Tushungan bo'lsanglar, tushundinglar. Menga esa hozir mana emeraldim 2 stek bo'ldi. Lekin biz buni olmaymiz. Ben 500 ga 500 stek olib kelamiz. 500 stek va jinniga hammasini 500 stek berib, unga uylanamiz. To'g'ri pulga uylanib menga bashi farqi yo'q do'stlar. Xo'p, men mashinamga hozir benzin qo'yay. Qayerga jinni? Mana jinni hozir uyda bo'lsa kerak, mayli biz olamasmiz. Eng qizig'i men hali yuzim ham yuvmasa videoni boshlab kechiring do'stlar. Azimcha yuzimni yuvib chiqay. Okey. Okey. Voy, kechiringlar. Voy. Bo'ldi. Unchalik ko'p farq qilish kerak emas. Xo'p, endi yopib to'rtta qo'lim yuvaman. Mana kim sizlarga o'rgatgan qo'l yuvish kerak emas degan. Okey, endi ovqat yeyman, tezroq ketgim kelyaptimi? Do'raman do'stlar, kechiringlar. Aytgancha kanalga obuna bo'linglar. Sizlarga kattakon rahmat. Meni 109 ta qilib berdinglar. 100 tadan oshdim. Endi men buni nishonlashga nima qilsam bo'lar ekan? O'zingizlar kommentga yozib ketinglar. Qanday nishonlashga 100 tani? Xo'pmi, kommentga yozinglar. Mengacha hozir botdan kalit qatdi. Okey. Kalit olib, terib borib ishlarni qilmasam hozir mer baqiradi, pul kerak menga. Mayli. Birinchi borib kelib, keyin merga oldiga borib ish qilaman. Ish qilishim kerak do'stlar. Kamera ishlayaptim. Qalaysan galim? Yaxshiman, o'zing yaxshimisan? Zo'rman. Sayplagan. Xo'p, endi izini yo'qmi hali? Yo'q, onasini qanaqa qo'ysa bo'ladi. Xo'p, do'stlar, nima desam bo'lar ekan sizlarga? Buni qo'yib borib kelamiz, keyin jinniga turmushga chiqib, un bilan sizlarga nima aytdim? Hech narsa qilmayman do'stlar. Yuramiz aylanib. To'g'rimi, galim? Galim qatnashmadi. Buniki bas ekan. Aytgandan o'zi esimdan chiqib ketibdi-da, boshqa keldi. Qalay, jinni yurishini qalaylar. Sekin o'tdi. Jinni qalaysan. Cho'ta gapirmadi. Nima gapirgisi kelmadi bu jinni? Men yoqqa chiqib ketgan. Jinni. Mana ekan. Jinni oldan tezroq o'tib ketish kerak agar bo'lsa menga gapiradi bo'lsa. Okey, bo'ldi. Endi jinni gapirmagani bu yaxshi bo'ldi. Hozir men bu pulga tezroq emerald olib kelishim kerak. O'tirganlarga oyog'im. Voy, suvga tushib ketdi mashina.
do'stlar men qayta olmayman hozir. Voy. Shoxlar yo'q ketdi-yu. Tashladim. Qayta olganimda aytgancha 3 ta stak beraman, 5 ta stak beraman deb o'ylayman. Ishlab qo'yishi yaramas ekan. Qoch. Do'stlar kamlik uchun maqsad bo'lar ekan. Xo'p, qaytib keldim yana do'stlar. Hozir kirib yoki Jenniga yetib borachi. Jenniga yetib borishim kerak. Xo'p. Jenni, salom. Yaxshimisan? Ha, yaxshiman. O'zing yaxshimisan? Nima desam bo'larkan? Yaxshiman, просто bir narsa aytaman. Men 300 tak zumrad olib keldim. Bu bo'ladi-ya. Esingdan solib bir narsani kerishgandik-ku. Mayli, bo'pti, zumradlarni ber. Xo'p. Qayoqqa ketyapsan? Mana qara. Ma'qul. Kartoza oladi. Xo'p, do'stlar. Xo'p. Ertalab bo'ldi yana bir yangi kun, do'stlar. Men oradan 5 kun o'tdi. Men nima desam bo'larkan? Jenniga endi uylandim endi do'stlar. Kechiringlar. Jenniga uylandim. Endi u bilan mana hozir yashayapmiz. To'g'ri, u hozir o'zini uyda yashayapti. Biz uyimizni birlashtirishga harakat qilamiz. Harakat qilmoqchimiz. Zo'r reja o'ylab topdi. Uning uchun keyingi video yoki mana shu videoda qilsammikin. Mana shu videoda qilsam ko'p vaqt ketadi, lekin men hali ishlarim mana 5 kundan beri mervani o'xshadi. Endi hamma pozdan tozalab chiqishim kerak bo'ladi. Xo'p, mayli, lekin merga bittasini tozalab turaman. Merga 5-6 ta pul beraversam shart qilmaydi do'stlar. Короче, Jenniga uylanganimdan men xursandman bajoyatda. Endi u bilan yashaymiz, yaqin atrofda uylarimizni birlashtiramiz. Shunaqa gaplar. Welcome back to Cooking with the Cray. In the show today, I'm going to be showing you guys how to make toast. Some people are quite intimidated when it comes to making toast, but all you've really got to do is stick your... Okay, do'stlar. Anchadan beri lekin 5 kundan beri turmush qildik. O'ylamayman. Endi mazza qilib yashayapman. Do'stlar, shunaqa kunlar ham shunaqa bo'lar ekanda, qattan bilmayman. Bunaqa bo'ladi deb o'ylamagandim do'stlar. Jenni qattan keladi bilmadim, lekin men unga uylandim. Menga muhim emas. Keyingi videoda biz uylanamiz, birlashtiramiz. 3-qism, ya'ni Jenni u video chiqishi uchun kanalga 10 tagina like yig'aversanglar, mana shu videoga tegi 10 ta like yig'sanglar bo'ldi. 10 tagina like so'rab qolaman. O, qalaysan Jenni? Yaxshimisan? Yaxshi yashayapmiz, to'g'rimi? Yaqinda uylarimizni birlashtiramiz mana qilib. Mana do'stim, voy to'xtanglar. Hozir. Jenni to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Uylandik. Endi nima qilayman? Xo'p. U ham unchalik yaxshi gapirolmaydi. Mayli, do'stlar qaranglar. Bu yerda mana Jennining mashinasini so'rab ko'raychi. Jenni, mashinani bitta uchib qo'ying, iltimos sendan. Hop. Ichkariga kirsangiz sandiqda turibdi, kaliti. Okey, demak, sandiqda ekan. Sandiqdan kalitni olamiz. Xo'p, do'stlar, qaytdim. Okey, do'stlar. Jenniga yetganda u ham narsani olib tashlashim deb. Mayli, men o'zim olib tashladim. Mayli. Yo'q. Olib tashlaganim yaxshi do'stlar. Nima desam bo'lar ekan? Mayli. Yo'q. Короче, men buni hozir Jenniga yetib musorga tashlab o'raman. Mayli, hozir kalt mana. Nima? Shunaqa
jinni bo'ladimi? Assalomu qo'rqib ketaman jinnidan. Mayli. Qo'rqmaymiz. Jenny! Ay, chiqamayman uydan. Jenny, mana kaltini oldim. Rahmat, bitta uchib kelaman, xo'pmi? Hop. Okay. Jenny, men mana bunaqa narsani olib musorga tashlab yuboraman. Senga bu narsa kerak emas. Bo'ldi, sen endi uylanding axir. To'g'ri turmush qurding, to'g'rimi? Ha, maylim, hop. Nimaga u yoqda o'lsan? Shunchaki o'lsin. Kelsa yo'li. O'tamiz. Endi do'stlar, o'tiramiz mashinachikka. O'tir. Merol deb borgan dedim. 5 kundan beri Merol deb borgan. To'ychani qilib, to'y qilish uchun qilib, shaharga olib Okey do'stlar, Jenny'ni mashinasini o'tarsa bo'lmaydi. Okey. Ko'taril. Okey. Bu Jenny'ni mashinasini men yoqqa qarab o'tamiz. O'tir. Bo'ldi. Va Jenny'ni bo'ldi. Jenny qayda bo'ldi? Endi kalt olib kirib qo'yaymi? Ha. Okey. Endi Jenny'ni kaltini berib qo'yamiz. Kamera yashamoqda. Jenny'ni ko'rib turaman. Endi bo'ldi. Endi Merolga borib gaplashib to'xtalib bo'lmasa hozir menga qarash shang'illaydi. Menga shang'illasa boshqa ko'timga kerak emas. 5 tani mashinachasini beraman. 12 bu 5 tadan 13 bo'ladi. 120 shunaqa qarchi. Nechta bo'lsa ham uni agar mana shuni 12 tasi 5 mingdan nechta pul bo'lishini 60 ming bo'lar ekan. Mayli. Agar taxmin qilib ko'rgan bo'lsanglar, kanalga to'xtalib o'sal qoldi. Kiraveraymi, Mer? Ha, kiror. Okey. Men chalg'imi? Xo'p, assalomu alaykum, Mer. Bu kim? Orasini yapsan. Sen 5 kundan beri qayerda yuribsan? 5 kundan beri qatnashganimni ham bilmaysan hattosi. Bu qiz meni nima desam bo'ladi? Meni xotinim bu, meni xotinim. Kallangizni urib qo'yaman hozir, Mer. Xatlashaman. Yo'q, pul qayerdan bu keldi bu chiroyli qiz? Nima qo'y chakkan uchun? Bu meni chiroyli qizim. Sen o'zing o'yladingmi? O'sha bilan yur, xo'pmi? Bu meni qizim. Tushundingmi? Men bilan yashayapman. Tushundingmi? Bo'ldi, tushundim, Mer, tushundim. Kim bo'ldi endi bu onasini yemagur? Xo'p, do'stlar, nima qilishni bilmayapman. Do'st, aytgancha men nima desam bo'lar ekan? Anaqa. Bo'ldi, tushundim. Davay tozala. Hammasini sen tozalaysan, 5 kun tozalamaganiga yarasha. Axir uylanayotgandan-da to'y qo'yayotgandan Mer, tushuning meni ham. Yo'q, men bilmayman. Unda ma'mulani pullarni oling. Bo'ldi, bittasini ham qil. Qilsa ham bo'ladi, pullarni tashlab ket. Xo'p, Mer. Mer. Bo'ldi, qo'ydim 400 ga. Okey, bo'ldi. Mo'ttasida tezroq sheraman. Mayli. Endi men o'gacha ket. Xo'p. Bo'pti, ketdim shunday. Barchaga xayr do'st. Aytgancha do'stlar, kanalimga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Endi ishlar qilaman, mayli. Ishlar qilish menga unchalik emas. Bo'pti hammaga.